Hemani'da yana bir yangilik. Depilyatsiya uchun krem Marokash Argan yog'i haqida ma'lumot beraman. Faqat Marokashda ishlab chiqarilgan E vitamini bilan argan yog'iga asoslangan noyob depilyatsiya kremi. Ushbu depilyator noyobdir, chunki u tabiiy ingredientlardan iborat va sog'liq uchun mutlaqo zararli emas. Qo'llanilishi: kremni surishdan oldin tuk o'rni yaxshilab yuvib tashlanadi va quritiladi. Kichkina suritish yordamida kremni asta-sekinlik bilan surtiladi. 5-6 daqiqa turadi va surtkich yordamida tozalanib olinadi. Tozalab bo'lgach, iliq suv bilan yuvib tashlanadi. Tuklar o'rnini teri silliq holga keladi.